Hurmatli do'stlar, mana Captiva 2 avtomobilimiz 2012-mi? 2012-yilda ishlab chiqarilgan 3 abrondagi VVT motor. Motor holatlari, motorda ish yo'q dedingiz-a, motor hech hamma joyda qilingan. Xo'p, balon holatlari, holat yaxshi, yomon emas. Xo'p. 2012 Captiva 2 salon holatlari, вообще аккуратный. Xo'p, mana bu poliklar qo'yilgan. Avtomat korobka uzunavlı sistemasi. Tablo. Tepede look. Sinan salon holatlari zo'r. Bagaj holatlari mana. Benzin damagi. Benzinda. Kraskalar qanday bu? Kraskasi top toza. 2012 probegi qancha? 158 ming. Captiva 2. Xo'p. 245 60 R18 lik. Alloh. Mashina hech qanaqa ishi yo'q dedingiz, a? Hech qanaqa ishi yo'q. Ish kerak, ish kerak. Nech bo'lyapti senda? 13.5 taqalgan. 13.5 taqalganda, variantga, barterga qanday bo'ladi? Barterga epikaga. Barter. Epikasi bo'lsa, barterga gaplashamiz, telefon qilishsa, gap yo'q. Telefon nomeringiz aka? 93-lik 799 6005. Mayli aka, sog' bo'ling, bozor bersin. Telefon qilsa 13.5 taqilgan. Kraskalar top toza, 2012. Endi soqolingiz garantiya beradi. Semirmoqchimisiz, ozmoqchimisiz, soch soqolingiz qalin qilib chiqarmoqchimisiz, 5%, 10%, 15% minoksinlarimiz hamda qo'shimcha rolik vitaminlari bilan. Undan boshqa barcha darajada davo bo'luvchi alqadaray mahsulotlarni, oqargan sochlarni qoraytiruvchi mana bunday shampunlarni Sog' savdo internet magazinidan xarid qilishingiz mumkin. Protein, gener, aminokislotalar, barcha sport turidagi ozuqalar Sog' savdo internet magazinida. Siz hali ham vitiligo psoriasis kasalliklaridan aziyat chekasizmi? Bularning barchasini Sog' savdo internet magazinidan xarid qilib olishingiz mumkin. Sog' savdo internet magazini doimo xizmatingizda. Hurmatli do'stlar, mana yana bitta Captiva 3 avtomobilimiz Sergeli mashina bozorida 133 ming yurgan. Faqat o'sha xo'p, mana kapotidan shu joyda ozgina joyda kraskasi bor, qolgan joyi toza. Captiva 3 2000 pastami. Hop. Chabiyomdagi VVT motor. Hop, mashinamiz. Ikki balon holatlari, balonlar yangi ekan, tishlari svej turibdi. 130 ming yurgan. Hop, mana bu chiroyli akvaprintlar qilingan, bu yerda yumshoq plastik. Akvaprint chiroylisidan qilingan. Hop, poliklar bor mana. Ko'p chexollar qo'yilgan, avtomat korobka. Salon holatlari mana, video registrator, tipada look, orqa tonirovka qilingan. Salon holatlari ajoyib, chiroyli ekan. Xo'p, mana 7 talik sidini, ko'zi sidini. Mana kalitlar bor emas. Orqada tonirovka qilingan. 2013 130 ming yurgan. Kraskasi o'sha kapotida ozgina joyda bor ekan, ko'rsatib ketmoqchi. Qolgan joyi toza. Modelimiz yo'q. Ishi yo'q, olasiz, haydaysiz. Ishi yo'q. Hamma joy cho'tkin, motor qadoylar. Deyam, cho'tkin, haydaysiz. Hayding, oldan kerak bo'lmoqchi. Gap yo'q. Nechta pul so'rayapsiz aka buni? 15.5 duvomiz, 1-2 o'tib beramiz. 15.5 kam bor, telefon qilsin. Gaplashamiz, aka. Variantga berasizmi? Bartergami? Berasan variant. Variantga beramiz. Nechta pul bilan kelsa beraveramiz boshiga? 7000 bersin boshiga. Boshiga 7000 bilan kelsa. Endi 30 sonlik qilib beramiz. Mashinani oformina qilamiz. 16.5 hisoblaymiz obshiy. O'shandan 6.5 ming bersa 10 mingga variant ko'rib olamiz. Gap yo'q. Necha yilga berasiz? 3 yilga. 3 yilgacha beramiz. 3 yilgacha beramiz. Shahar ichiga beramiz. Bo'ldi. Telefon nomeringiz aka? 97-lik. 97-lik. 767. 767. 1927. 1927. To'g'rimiz. To'g'ri. Mayli aka, rahmat. Kimga yoqsa telefon qilsa, mana ideal sasnidagi Captiva 3. Bitta shu joyda pitnosi bor, qolgan joyda top toza. Telefon qilsa variantga boshqa 7000ga beraveradi akamiz. Hurmatli do'stlar, mana Captiva 3 avtomobilimiz 2013-yilda ishlab chiqarilgan Sergeli mashina bozorida. To'xta.
Bala holatlari, holat yaxshi hali, ishlari siljib turibdi. 2013 yil ishlab chiqarilgan Captiva 3 avtomobilimiz, xo'p, yumshoq plastik, chiroyli akroprintlar qilingan ekan, Captiva poliklar. Xo'p. Koja sidinali, vibrovkalar, xo'p. Avtomat korobka, uzunavto sistemasi, salon holatlar, anaqa tablo. Video registrator tipi de look, orka tayinirovka, onunla koca sidini hammasi, sidini patogrifleri bor. 2013 Captiva 3 avtomat, 7 de sidini alı. Kimin onu çeke? Prabiye kaçça? 170 bin. Kreskes kendi bunu? Kreskes top tozu yapıyor. Hop. Ne iş bildiğim şimdi bunu? 16 bin. 16 bin kim bu ara? Telefon kalırsa. Variant ki barter gibi biraz mı? Yok. Fakat nakit ya. Hop. Telefon numarası ne? 90'lık. 90'lık. 971 1721. Bunu hadoy motor hiç kelisini işi yok mu? Ama şu tankeri. Benzinli oluyor mu o şuna? Benzinli oluyor. Yapıp maylaki rahmet. Kimi yoksa telefon kutsa bana. Captiva 3. 2013. 170 krabik. Top tozda. Sergili moşuna orada orada. Ya kamus geliştir bir ha. Hürmetli dostlar bana. Epica avtomobilimiz 2011-2012 işlep çıkarılgen iken. Sergili maşina bozorda, Captiva Malibu qatoridan. Kan ko'rsataylik. Xo'p, probega 179 ming ekan mana. 2011, 12, 179 ming probeg. Balon holatlari, yangi balonlar. Xo'p, tonirovkalar qilingan ekan mashinamiz. Xo'p, chiroyli mamlaka akvaprintlar, yumshoq plastik, yorlar koja. Xo'p. Poliklar bor, koja sedeni. Hop, avtomat korobka, uzun avto sistemalari, salon holatlari mana, tipida look, tonirovkalar polni. Shinamiz, holati ajoyib. 2011-12. Bagaj holatlari mana, anchagina keng. Eski balonlar bor mana top tozu, takvim kitoplari hammasi bor. Hoppa. 2011-12 179 ming yurgan ha? Ha. Kraskalar qanday ekan buni? Tozda. Tozda ham yo'q. Hidnosi ham yo'q. Motor necha yil bo'ladi ular? 2 tur motor. 2 tur motor. Rasxodi? Rasxodi shaharda 12 ta. Shaharda 12. Rasxodi 7 ta. Rasxodi 7 ta. Gap yo'q. Xo'p, motor moyi yemaydigan qilingan. Chugunli gilza qilingan, moyi yemaydi. Moyi yemaydigan qilingan, ha? Zo'r. 1000 dollardan oshib motorga xarajat qilingan. 1000 dollardan oshib motorga xarajat qilingan. Hadovlari zo'r, balonlari zo'r. Kraskasi toza. 179 ming yurgan. Qancha so'rayapsiz buni endi? Qancha? 9 ming. 9 ming? Kam bormi? Hurmatli do'stlar, mana Malibu bir avtomobilimiz. 2013 yılda ishlab chiqarilgan top tozasidan topdik. Hop, Malibu 1 3-chi pozitsiya 2013 yil. Balon holatlardan boshlaymiz. Balon holatlari yaxshi, holat ta'lanchi yaxshi ekan. Hop. Mashina shumalizatsiya qilingan ekan. Hop, abshipkalar bular. Hop, yumshoq plastik, ambular koja. Hop, chiroyli akvaprintlari bor ekan. Poliklar. Hop. Koja sedeni, avtomat korobka, audio sistemalari, video registrator, tipida look bor. Koja sedeni. Shuna holati zo'r, top toza. Krat mashina. Mashina polni shumalizatsiya qilingan ekan. Malibu 3-chi pozitsiya top toza dedi. Kraskalari
Holatlari ana. Mashina benzinda yurgan gaz o'rnatilmagan ekan. Zapaska balonlar bor, hali tushmagan. Motor holatlari 2.5 abyom, ikotek. Mashina benzinda yurgan. Ko'ring mashinani. Haydagan bo'lsiz bilasiz-ku. Yo'q, mashina haydagandan boshqa mashina haydagisi kim? Turuvga undan keyin men bitta nimasini topib qo'ya olmadim. Nimasini? Zapchastlarmi? Yo'q, deydan. Suvchasi shu bo'lgan masala bor. Ha. Qachon ketib qolishi? Yili 13 yildan keyin bu? 13. Probega qancha? 124 ming yurgan. 124 ming yurgan, top toza. Toza, kraskasi yo'q. Kraskasi yo'q. Bir qo'l mashina. Ikkinchi qo'l. Ikkinchi qo'l. Ha, men ikkinchi qo'l. Ha. Mashina gaz benzinda yurgan. Gaz o'rnatilmagan. Nech pul so'rayapsiz aka buni? Narxi 15 ming so'm so'rayapman. 15 ming kam bor. Kami bor, kelishtirib beramiz telefonda. Variantga barterga beramiz? Yo'q, variantga yo'q, faqat naqdga. Faqat naqdga? Faqat naqdga. Xo'p, telefon nomeringiz? Telefon nomerim 90lik. 90lik? 970. 970. 0807. 0807 raqamiga telefon qilsak? Telefon qilish olsin bemalol. Mayli aka, rahmat. Salomat bo'linglar. Omadlaringiz bo'lsin. Hurmatli do'stlar, mana Malibu 1 avtomobilimiz 2012-2014 140 ming yurgan. Xo'p. Farali almashtirilgan hamniqa. Oldi orqa farali. Uchinchi payiz oxirgi farali qo'yilgan. Tesla monitor qo'yilgan dedi. Xo'p. Motor holatlari 2.4. Mashina benzinda. Balon holatlari holat yaxshi, onimiz. Xo'p. Obshipkalar. Buncha plastik mobillar. Malibu 1'de ben şunu zor çıkan. Polis bilan koyup bunlar yumuşak yine. Hop çıroyla akifa printle. Koca sedeni. Mekanik karobka iken. Tesla monitor koyuluyen bana. Video registrator. Salon kolatları. Anakı. O kozu kan. Malibu 2. pozisyon. 140 bin probek. 12-14. Faqat o'sha bagaj holatlari mana. Zapaska balon kalitlar hammasi joyida. Faqat o'sha kapotida bir 3-4 ta pitnosi bor dedi, qolgan joyi toza. 12-14. Narxini 13 ming qilib beramiz. Ha? Narxi 13 ming? Kevrin shotdami aka? Nimalar qilingan dedingiz? Faralar? Oldi orqa faralar qo'yilgan 3-chi paytda, achki fara, lupa fara, Tesla monitor, 300 dollarlik pult, 20 litr poliglar. Yaxshi mashina akkuratda minilgan. Yaxshi. 13 ming? 13 ming bo'lishi qilib beramiz. Bo'lishi qilib beramiz, ha? Xo'p. Telefon nomeringiz? 212 37 77 98. 98 dik. Xo'p. Yana Malibu 2 ham bor dedi. 2018 26 ming yurgan Audi Fara basharaf tushgan. Karochi 24.5 ming qilib beramiz. 24.5. Telefon qilsa kelishamiz. Telefon qilsa kelishamiz. Variant barter, Cherizbank hamma hammasi bor. Cherizbank bo'lmaydi bu. To'g'ri dokumentatsiya afarmini qilamiz buni. Ha, variantga barterga beramiz. Variantga beramiz, barterga yuramiz. Barterga yuramiz. Xo'p, ko'rsatib kelaymi? Malibu 2 24.5 mi, 24 mingmi? Xo'p. Yumshoq plastik, afshar joyi. Chiroyli akfa printlar, koja sedenalar, avtomat korobka. Ashyo ajoyib. Xo'p, motor holatlari 2.4. Gaz qo'ysa bo'ladi dedi bunga. Benzin tanlamaydi. Shinamiz. Xo'p, yangi balonlar qo'yilgan dedi. Aka, buni kraskalar top toza, mali buni. Ha, bu top toza. Bu top toza. Xo'p, 24.5 dedingizmi? 24.5. Xo'p, Captiva'm siz adamı? Captiva'm biz adam, okey. 2015 67 ming yurgan, to'r qilingan, kraska toza. Shumkalari ham bor. Shumkalari ham bor. Tonirovka 7 oygacha ruxsat bor, ha? 21.5 ming qilib beramiz, Cherizbank ham beramiz,
Varantan var. Parteran var. Lüboçası yaptı. Telefon numarası da kaytar koyun. 98-312-37-77. 312-37-77 rakamı telefon. 12 min yürgen kaptiyamızdan var uydu. 12 min yürgen kaptiyamızdan var uydu. 16. 2016. Beli Jemçuk. İdeal halatta 26.5 ming qiberamiz buni. 26.5 ming qiberamiz. Telefon qilsa ishchi, Telegramdan yoki boshqa joydan rasmlar tashlanadi. Lexus jipimiz ham bor, Genesis'imiz bor, mashinalar bor, Lyuboy mashina qiberamiz. Telefon qilsa gap yo'q. Variant barter hammasidan bor dedi. Captiva'miz ko'rsatib o'tdik. Ikki obyomdagi motor VVT. Motor holatlari toza akkuratni. Hop. 2015 dedimi? 2015 chiroyli akvaprintlari bor ekan. Shuna koja zidina avtomat korobka. Salon holatlari ham ajoyib, top-toza. Luklar hammasi tonirovkalar. Hammasi bor, Captiva poliklar. Yangi balonlar qo'yilgan. Uchinchi paysi avtomat tipida luk. Holati zo'r. Malibu 2-miz. Malibu 1 telefon qilsa kelishtirib beradi akamiz.